Assalomu alaykum, bizani kuzatib boruvchi YouTube kanalimiz a'zolari. Bugungi manzilimiz Toshmina postidan 2 kilometr bo'lgan joyda Damariqdan ham kirsa bo'ladi, Insti chorrahasidan ham kirsa bo'ladi. Damariq mahallasi desak ham bo'ladi. Suv svet gazdan umuman muammo yo'q. Ko'rib turganingizdek, hovli juda ham ideal, 100% bitgan. Faqatgina mebel texnikasi olib kirib yashayverasiz. Qandillari, pardalari hamma narsa ilingan. Ko'rib turganingizdek, hovlida yashil hudud bor. Ko'chamiz tupik, bu yerda 4 tushgan bitta mashinasi qolibdi. Xudo xolasa sizga nasib qilsin. Kirush darvozaxonamiz, letniy kuxnya bor. Bu yoqqa stol-stulni qo'yib qo'yib o'tirsangiz ham bo'ladi. Ko'chaga bitta sanuzel tashalgan. Uy ichida podvalimiz bor. 30% gina podval qilingan. Uyimiz zo'r chiqqan, mana ko'rsatishni boshlayman. Bitta ko'ramiz. Siz ungacha ham like va podpiskani bosib qo'ying. Krushuza bilan bitta mashinaga chiroyli hol qilingan, ko'rib turganingizdek qandillaylingan. Oshxonamizda texnikasi bilan xudo xolasa mebellar qo'yib qo'yilgan. Mana shu yerdan bitta to'siq qilsangiz ham bo'ladi. Xolasangiz qilmang. Ochuv открытый bo'lib turaveradi. Bu yerga bitta stol-stulni qo'yib qo'yib, choy ichib o'tiradigan yoki mehki mebelni qo'yib qo'yasiz, maza qilib o'tiradigan joy bo'ladi. Bitta kichkina koridorchamiz bor, podvalga tushadigan zinamiz va ikkinchi qavatga chiqadigan zinamiz. Chap qo'limizda o'pshiga sanuzel tashalgan dushovoylari bilan. Yotoqxonamiz ota-onalar uchun mo'ljallangan, ko'rib turganingizdek parda, lyustra, birralar hamma narsa qo'yilgan. Orqa hovli mavjud, havo olish uchun ichida o'zini sanuzel qismi bor. Kelish kerak, gilamlarni to'ldirish kerak, mebellarni qo'yish kerak, yashab olish kerak. Shunaqa joyi. Ko'rib turganingizdek, zal qismi ham kattagina, yon tarafida eshigi bor, orqa hovliga qaragan, chiroyli qandillaylingan. Orzu-havasli odamlarga juda ham zo'r bo'lgan joy. Mehmonni mazah kutadigan joy. To'pli pol, xolasangiz registr qo'yasiz, turbalarni tashab ketishgan, kattagina demayman, o'rtacha podval qismimiz bor. Ko'rib turganingizdek, podval ham juda ham zo'r qilingan. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Zinalari ham o'rtacha zo'r qilib qilingan. Xudo xolasa oyog'ingiz og'rib qolmaydi. Chiqqanimizda shunaqa chiroyli lyustralar qilib qo'yishibdi. Va o'rtada bitta koridorchi. Chap qo'ldan boshlayman. Bitta xona, yotoqxona, balkoni bor. Yonida yana bitta yotoqxona, ichida o'zini sanuzel qismi bor. Qaranglar, juda ham chiroyli. Endi mana birraga marasa shifoz bo'ldim. O'tgan safar kelib ko'rganimda juda ham chiroyli, arqonga o'xshab turadi. Zo'ra. Lyustralarni ko'rasizlar, shunaqa tipli lyustra. Va ketdi u yog'ini ko'ramiz. O'pshiga sanuzel dushovoy qilingan. Bu yog'imizda yana bitta yotoqxona. Va tepamizni pastki zalimizni tepasi. Kattagina yana bitta zal. Xolasangiz yotoqxona qilib oling, xolasangiz zal qilib oling. Oynasi orqa hovliga qaragan. Ushbu ko'rgan idealniy, juda ham chiroyli, juda ham sifatli uyimizning narxi $167,000. Ustida ozgina savdosi bor. Bizga obuna bo'linglar, uy sotmoqchi bo'lsangiz pastki raqamga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.